Ey şu o'tgan kunlar. Burun heliq chaqlarda. Ha, şu o'tgan kunlar. Şu kunlar deysan. Nemishqi şu o'tgan kunlaringni seg'inasan? Nima uchun o'tmishingga tevinasan? Sening buguning yo'qmi? Atang yo'qmi? O'zimni pat-pat mushundaq so'roq qilaman. Bu so'roqlarimga javob tepish uchun kallamni xeli qaturib ketaman. Mening bugunlarim bo'lgan ham bo'lyotidi. Atlarimmi bo'lgan ham bo'lyotidi. Talay-talay bugunlarimni tamasha yoki jafo bilan, xushalliq yoki xafaliq bilan o'tkazib etdim. Xushluq yor bo'lganda u bugunlarimning qandoq o'tib ketganligini sezmay qoldim. Beshimga dard alam kelganda u bugunlarimni shuncha tezda o'tkazdim. Lekin hammasini o'xshash o'tib ketdi. Oson o'tib ketganimi, tezda o'tganimi menga hozir o'xshashla shuncha tez o'tib ketgandek bilinadi. O'zimni bir ishlarga ojiz sezganda, jabr mushaqqat chekkanda atiga talmiribdiman. U ati menga kutgan qudratni bera olmaganda yoki beshimdan mushkulchilikni ko'tarib yetolmaganda, yana bir atiga talmiribdiman. Shundoq qilib, u atilar meni xuddi usuzliqda qolgan yo'lovchini cho'l olvini talmirtib ap ketgandek ap ketaveribdi. Endi qarasam, shu o'tgan kunlar bilan tang bolaliqimmi, yoshliqimmi, navqironliqimmi uzoq yerlarda qolibdi. Odam degan shundoq nima ekan? O'tgan kunlarga hamon qiyolmaydi ekan. Chunki har bir kun o'tgan seri oxirgi nuqtaga, ya'ni o'limga shuncha yiqilishadiganligini odam cho'ng bo'lganda sezib qoladi ekan. Ömürni dum qilingan varonkisiman hayvatlik taqqa o'xshatsak, tug'ilish bilan o'lish o'tog'ning atrofidagi chunqur hangga o'xshaydi ekan. Ya'ni kishining hayoti cheksiz ikki yo'qlikning o'ttirsidagi cheklik mavjudlikda ekan. Basqan har bir qadaming seni yo'qolish girdobiga shuncha yaqinlashtiradiganligini sezganingda, yana kelib bu qadamni keyniga hargiz bosqilib bo'lmaydiganligini bilib turganingda, sen qandoqmi azoblanmay tura olaysan? İnsan tug'ilishdan yo'qolishga qarab so'zilib ketayotgan musofani uzartish imkoniyatining hech qancha qolmaganligini sezganda, o'tgan hayotiga afsus nadomat chekadi ekan. Ömür pushaymondan boshqa narsa emas degan so'zni ko'nilar balkim mushundoq chog'da aytib o'tgan bo'lsa kerak. Balaliq ham yoshlik rishti ajab rishti ekan. Ömür rishtisimi ajoyib rishti ekan. Uningga eslib olg'un keladi ekanki, hargiz qo'yib o'tgan kelmaydi ekan. Agar uni bir buyuklikka o'xshatsak, garchi u yerdan serilib tushib bo'lgan bo'lsangmi, yana uningga changoq tashlab, arg'amchig'i esilib chiqib olg'un keladi ekan. Balkim mening shu o'tgan kunlarimni seg'ing'inim, o'tmishimga tevinginim, shu hayotga changoq tashlag'inimmi-du? Lekin bu changoq xiyoliy changoq. Uni menga bera oladiganini yo seg'inish lazzati, yo pushaymon achchiqida xolos. To'g'ri. Hali ham mening bugunim bor, atammi bor. Lekin bu bugun cheklik bugun. U ati cheklik ati. U cho'ng chekliklikni to'ldiradigan kichik cheklikliklar. Men buni aql topganda bildim. Bugun bildim. Bugun yana shuni bildimki, kishi har bir bugunning qadriga yetishi, shu bugunni xushal, ma'nilik o'tkazishni bilishi kerak ekan. Shu bir kunga haqiqiy majburiyat ortmay turib, atiga talmiriy vergan kishi o'zini har kuni to'ydirmay o'ldirib boradi ekan. Biz bugunni bugun deymiz, atini ati bo'lganda yana bugun deymiz. Mening bu yerda deydiganim, odam bugunni yanama qadrlishi, hargiz atiga talmiriy vermasligi kerak ekan. Men bu gapni bugun davoldim ham yezib chiqdim. Ati buni balkim o'g'lim o'qir, keyin navrilarim, hatto chevrilarimmi o'qir. Agar buningdan ular ancha-muncha naf ola olsa, men mushu gapni qilib olgan bugunimdan qandoqmi rozi bo'lmay? Men xushal. Avlodlarimga foydali gap so'zlarni qila olgan bugunimning borligidan xushal. Meni aslaydigan, yod etadigan atlarning borligidan xushal. Lekin shundoqdimi o'tgan kunlarimni seg'inaman. O'tmishimni seg'inaman. Hey, shu o'tgan kunlar.